Assalomu alaykum, azizlar. Sizlar bugun Asanboy boshlovchini to'ylaringizga taklif qildilaring. Sizlarni ko'rib turganimda bag'oyatda juda ham xursandman. Endi bemalol savollaring bo'lsa, berishlaring mumkin. Oziq-ovqatlarimizdan mazza qilib tanovul qilishlaring mumkin. Savollaring bormi menga? Bemalol savollaring bo'lsa, berishlaring mumkin. Meni savolim, galstuking naushnikingga qarab bir-biriga "Иди нахуй" deyapti-yu, nimaga? Endi bo'lishi mumkin, aka. Bu hozir 2025-yil, siz buni g'arb stil deb o'ylashingiz mumkin. Lekin bu g'arb stil emas. Buni hammasi aks holda. Stil 2025-yil juda ham qiziq mavzularga boy yil bo'ldi va shuning uchun ham shunaqa stil hozir номер один. Voy, Aslanboy, bormisiz? Shu desangiz, biz bitiruvchimiz. Shu bitiruvchilarga motivatsiya bersangiz, bitirganimizdan keyin bizni nimalar kutyapti? Mana bitiruvchilarni so'ksa bo'ladi, chunki ular maktabni bitirdi, нахуй. Endi jallab работяга, нахуй. Eshakda ishlash kerak. Bitiruvchilarni so'ksa bo'ladi, jallab. Eshak bo'lib ishlaydi endi bitiruvchilar. Aslanboy, hayotingizda hech PUBG o'ynab ko'rganmisiz? Qanaqa PUBG? Men sizga aytyapman-ku. PUBG ongni zaharlaydigan o'yin. PUBGni o'ynab bo'lmaydi, chunki ongni zaharlaydi. PUBG o'yini shunchalik ongni zaharlaydiki, ukalar bir-birini so'yib qo'ymoqda. Tushlarida PUBGni ko'rib chiqmoqda. Mana tasavvur qiling. PUBG degan o'yin chiqqunicha bolalarimiz maktabda qanday zo'r o'yin, maktabda o'qishgan, qanday zo'r natijalar qilishgan, olimpiadalarga chiqishgan, boshqa joylarga chiqishgan, yutishgan. Hozirchi maktabga borsangiz, hamma PUBG o'ynayapti. Nima bu ahvol? O'zbekistondan yo'q qilish kerak PUBGni. Kerak emas bizga PUBG. PUBG. O'zbekistonda hech kim PUBG o'ynamaydi bugundan boshlab. Uyat, ota-onalar, iltimos, bolalaringizga ozgina bo'lsa ham qattiqroq bo'ling. Qattiqroq bo'lish kerak bolalarga. Ular sizlardan maktabga har kuni 5 ming, 10 ming, 20 ming berib deb, bering deb, ovqatlanaman deb. Maktabda ovqatlanmasdan hammasi mana shu PUBG degan o'yinga донат qilyapti. O'zini sog'lig'idan kechib PUBG o'ynayapti. Nima bu ahvol, ota-onalar? Ha, ko't, shuncha gapdan keyin savol ham bergim kelmay qoldi.